Xotira kechagi o'tmishni ajdodlar o'g'itini milliy merosimizni anglatib turuvchi muqaddas kitob zarvaraqlaridek hayotimizni yoritib turadi. Ikkinchi jahon urushida vatan tinchligi uchun mardonavor kurashgan insonlarni esga olish, ularni jasoratlarini yosh avlod orasida targ'ib qilish, yoshlarimizni vatanga cheksiz muhabbat, ajdodlarimizga bo'lgan hurmatining jo'sh urishiga xizmat qiladi. Shu boisdan har yil yurtimizda 9 may sanasi keng nishonlanib kelingan. Bu yil ham Termiz shahrida bo'lib o'tgan tadbirlar haqida muxbirlarimiz hikoya qilishadi. Dastlab tadbir Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov ko'ksiga taqilgan sharaf lentasi bilan boshlandi. Yoshlar ishlari agentligi Surxondaryo viloyati boshqarmasi bir guruh faol yoshlari tomonidan tadbir ishtirokchilariga ham sharaf lentalari tarqatildi. Inson qadri hamma vaqtdan bizning o'zbek xalqi uchun ulug' hisoblangan. Xotira esa muqaddas. Bugun mana xotira va qadrlash kuni munosabati bilan biz nafaqat o'tganlarni, balki hozirgi kunda yashab o'zining munosib hissasini vatanimiz ravnaqi uchun qo'shayotgan aziz insonlarni ham qadrlaydigan kunimiz. Biz yoshlarga beradigan ta'lim tarbiyamiz davrida ham mana bu baxtli saodatli hayot o'zidan o'zi kelib qolmaganligini tushuntirib o'tishimiz kerak. O'sha bobolarimizga, onalarimizga bo'lgan hurmat, vatanga bo'lgan sadoqat, el yurtga bo'lgan sadoqat ularning qalbiga biz singdira borishimiz kerak. Urushida jasorat ko'rsatgan olovli maydonlarda o'z yurtining ozodligi va tinchligi uchun mardonavor kurashgan insonlar doimo xalqimiz ardog'ida va qalbidadir. Har yili keng nishonlanib kelinadigan 9 may xotira va qadrlash kuni bayrami ham bu yil motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yish bilan yuqori kayfiyatda bo'lib o'tmoqda. Bu bayram 2. jahon urushi davrida qatnashgan fidokorona jasorat ko'rsatgan ajdodlarimizni xotirasiga yana bir marta hozirgi avlodning hurmatini izhor qiladi desak yanglishmagan bo'lamiz. Xotira va qadrlash kunining mazmun mohiyatida ajdodlar xotirasini yod etib, ezgu ishlarni davom ettirish, yurtimiz tinchligi va ravnaqi yo'lida xizmat qilgan keksalarga alohida hurmat, ehtirom ko'rsatish singari ezgu tamoyillar o'z ifodasini topgan. 9 may sanasida erta tongdan shahrimizda o'tkazilgan mehr shafqat ozodlik simosi hisoblangan motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yish marosimida yoshlar ham ishtirok etishdi. Urush qatnashchilari sharaf lentalarini taqish biz yoshlarga juda ham katta motivatsiya berdi. Ularning ko'kslarini to'ldirib turgan medallardan juda ham ruh oldik va mana shu tinchligimizga, dorilamon kunlarimizga yana bir bor shukrona keltirdik. Yoshlar ishlari agentligi Surxondaryo viloyati boshqarmasi qoshidagi bir guruh yoshlarimiz tomonidan barcha kelgan mana shu yerdagi ishtirokchilarimizga sharaf lentalari taqish jarayonlari ham qizg'in davom etmoqda. 2. jahon urushida halok bo'lgan qahramonlarimiz albatta yoshlarimizning qalbida va faxri bo'lib qoladi. Tinchligimiz uchun jang qilgan bobolarimizni qancha xotirlasak shuncha kam. Ularning qahramonligi har bir yurtdoshimiz qalbida bitilgan va hech kim ularni unutmaydi. Aziza Islomova, Otabek Ashurov, Samin Online axborot tahliliy dasturi uchun.